Moskva meri Sergey Sobyanin Moskvada jami qancha odam COVID-19 ga qarshi emlanishini ma'lum qildi. Yangilik: Rossiyaning 3 ta aviakompaniyasiga O'zbekiston viloyatlariga uchish uchun ruxsat berildi. Vaqtincha mehnatga qobiliyatsizlik nafaqasi kimlarga 100% to'lanishi aytildi. Fuqarolik pasportini garovga olganlik uchun javobgarlik bormi? Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari dunyo virus tugashi haqida orzu qilishni boshlashi mumkinligini aytdi. Tezkor: Toshkentda qozonxona rahbarining noqonuniy biznesi fosh qilindi. Tramp AQShda qachon koronavirusga qarshi emlanish boshlanishini ochiqladi. Batafsil ma'lumotlar bilan tanishing. Moskva meri Sergey Sobyanin Moskvada jami qancha odam COVID-19 ga qarshi emlanishini ma'lum qildi. Moskva aholisining 7 million nafarini koronavirusga qarshi emlash lozim. Interfax'ning yozishicha, bu haqda shahar meri Sergey Sobyanin ma'lum qildi. Biz kelajakda 6-7 million kishini emlashimiz kerak va buni bir vaqtning o'zida amalga oshirib bo'lmaydi, degan u Rossiya 1 telekanali efirida. Xabarda aytilishicha, Moskvada 5-dekabrdan boshlab 70 ta emlash punkti ishlamoqda va bir oy ichida ularning sonini 170 taga yetkazish va'da qilingan. Sputnik V vaksinasi bilan emlash uchun elektron ro'yxatdan o'tish 4-dekabr kuni ochilgan bo'lib, birinchi bo'lib ushbu vaksinani Sog'liqni saqlash, ta'lim va ijtimoiy himoya xodimlari olishi mumkin. 2-dekabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin hukumatga mamlakatda keng miqyosli emlashni boshlashga buyruq berdi. Rossiyada 2 ta vaksina ro'yxatdan o'tkazilgan. Gamaleya markazi tomonidan ishlab chiqilgan Sputnik V va Novosibirskdagi Vektor markazi tomonidan yaratilgan Epivac Corona. Har ikkala preparat 3-sinov bosqichida va u hali davom etmoqda. Yangilik: Rossiyaning 3 ta aviakompaniyasiga O'zbekiston viloyatlariga uchish uchun ruxsat berildi. Rossiyaning 3 ta aviakompaniyasi O'zbekistondagi ayrim viloyatlarga uchish uchun ruxsat oldi. Bu haqda Rossiya Federal havo transporti agentligi ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, Shimoliy Shamol, Air Aero va Red Wings tomonidan O'zbekiston viloyatlariga uchish uchun ruxsat olgan. Shimoliy Shamol 5 ta yo'nalishda parvoz qiladi. Krasnoyarsk Namangan, Ufa Namangan, Ufa Farg'ona, Krasnodar Farg'ona, Don Rostov Farg'ona. Shuningdek, Air Aero kompaniyasi Andijondan Moskva va Nijnevartovskka parvoz qiladi. Red Wings Yekaterinburgdan Samarqand, Namangan va Farg'onaga reyslarni amalga oshiradi. Vaqtincha mehnatga qobiliyatsizlik nafaqasi kimlarga 100% to'lanishi aytildi. Vaqtincha mehnatga qobiliyatsizlik nafaqasi ish stajining davomiyligidan qat'iy nazar ish haqining 100% miqdorida quyidagilarga to'lanadi. Ishlayotgan 1941-1945 yillardagi urush qatnashchilariga, baynalminal jangchilarga va ularga tenglashtirilgan boshqa shaxslarga, qaramog'ida 16 yoshga, o'quvchilar 18 yoshga yetmagan 3 yoki undan ortiq bolalari bo'lgan xodimlarga, Chernobil AESdagi avariya oqibatlarini tugatishda qatnashgan xodimlarga, Chernobil AESdagi avariya natijasida radioaktiv ifloslanish natijasidan zonasidan evakuatsiya qilingan va ko'chirilgan qon hosil qiluvchi organlar kasalliklari, o'tkir leykoz, qalqonsimon bez, adenoma, rak va xavfli o'smalar bilan bog'liq kasalliklarga chalingan xodimlarga, mehnatda mayblanish va kasb kasalligi natijasida vaqtincha mehnatga qobiliyatsiz bo'lgan xodimlarga, shuningdek, prezidentning tegishli farmoniga asosan koronavirus infeksiyasi bilan zararlanishi yoki zararlangan deb gumon qilinishi munosabati bilan karantinga joylashtirilgan ota-onalar, ular o'rnini bosuvchi shaxslar, vasiylar, homiylar, shuningdek, ularning 14 yoshgacha bo'lgan bolasini parvarish qilayotgan shaxslarga o'rtacha oylik ish haqining 100% miqdorida vaqtincha mehnatga qobiliyatsizlik nafaqasi to'lanadi. Fuqarolik pasportini garovga olganlik uchun javobgarlik bormi? Bugungi kunda bir kishi boshqa odamga qarz berganda yoki biror narsani foydalanishga berib turganda, yollanma ishchilarni ishlatganda, shuningdek, prokat va boshqa xizmatlarda fuqarolarning pasportini garovga olish holatlari uchrab turibdi. Bu borada qonunda javobgarlik belgilangan, deb yozmoqda Huquqiy axborot kanali. Fuqarolardan pasportlarini qonunga xilof ravishda olib qo'yish yoki pasportlarni garovga olish mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 15 baravarigacha, 2.230.000 so'mdan 3.345.000 so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari dunyo virus tugashi haqida orzu qilishni boshlashi mumkinligini aytdi.
Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari Tedros Adhanom Ghebreyesusning aytishicha, koronavirusga qarshi vaksinalarning natijalari yaxshi bo'layotgani dunyo koronavirus pandemiyasining tugashi haqida orzu qilishni boshlashi mumkinligini anglatadi. Shuningdek, Ghebreyesus jahonning kuchli mamlakatlari qashshoq mamlakatlarni vaksina bo'yicha og'ir ahvolga solib qo'ymasligi kerakligini ham ta'kidladi. Tedros Adhanom Ghebreyesus juma kuni bo'lib o'tgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining pandemiya bo'yicha birinchi yuqori darajadagi sessiyasida qilgan murojaatida virusni tugatish mumkinligini, ammo oldindagi yo'l xavfliligicha qolayotganini aytgan. Pandemiya odamzodga eng yaxshi va eng yomon holatlarni ko'rsatib berdi. Bu davrda odamlar mehr-shafqat, birdamlik xususiyatlarini namoyish qilishdi. Ilm-fan va innovatsiyada hayratlanarli yutuqlarga erishildi, ammo faqatgina o'z manfaatini ko'zlash kabi illatlar ham yuzaga chiqdi, deydi Ghebreyesus. U vaksinalar haqida gapirar ekan, jahon tunnel oxiridagi yorug'likka tobora yaqinlashayotganini, ammo vaksinalar butun dunyo aholisining mulki sifatida barchaga teng taqsimlanishi kerakligini, agar vaksinaga muayyan bir davlatning mulki sifatida qaralsa, mamlakatlar o'rtasidagi notenglik yanada kattalashishini ta'kidlagan. Tezkor, Toshkentda qozonxona rahbarining noqonuniy biznesi fosh qilindi. Tosh issiq quvvati davlat unitar korxonasiga qarashli sanoat energiya qozonxonasi 571 ming metr kub tabiiy gazdan noqonuniy ravishda foydalangan. Bu o'rtacha 950 ta xonadonning bir oylik tabiiy gaz iste'moli hajmini tashkil etadi. Mazkur qozonxona orqali Sergeli tumanining aholisi va ijtimoiy soha obyektlari issiqlik energiyasi, issiq suv va issiqlik ta'minoti bilan ta'minlanadi. Sanoat energiya qozonxonasi ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan strategik obyekt bo'lganligini inobatga olib, ushbu obyektni bir maromda ishlashini ta'minlash maqsadida boshqa tashkilotlarni tabiiy gazdan uzgan holda uzluksiz ravishda tabiiy gaz yetkazib berilgan. Shunga qaramasdan korxona rahbari tomonidan qozonxonaga kirish gaz quvuriga qozonxonaning gaz hisobidan oldin o'zboshimchalik bilan ulanib, qozonxona hududidagi boshqa binoda tabiiy gazdan noqonuniy ravishda foydalangan holda ohak ishlab chiqarish faoliyati yo'lga qo'yilganligi aniqlandi. Ko'rik vaqtida binoda jami 12 ta nostandart gaz yondirgichlari bilan jihozlangan, o'lchamlari 3 ga 5 metr bo'lgan 2 ta xumdonlarda ohak mahsuloti tayyorlanayotganligi ma'lum bo'lgan. Aniqlangan holat yuzasidan Hudud gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali tomonidan amalga oshirilgan dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, jami 571,3 million so'm, 571,3 ming kub metr gaz zarar yetkazilganligi aniqlanib, birlamchi hujjatlar rasmiylashtirilgan. Tramp AQShda qachon koronavirusga qarshi emlanish boshlanishini ochiqladi. AQShda koronavirusga qarshi emlash kelayotgan haftadan boshlanadi. Bu haqda AQSh prezidenti Donald Tramp Jorjiya shtatida tarafdorlari oldidagi nutqida e'lon qildi. Emlash kelasi haftadan boshlanadi. Biz emlashni boshlaymiz, deb e'lon qilgan Tramp. Avvalroq Moderna hamda Pfizer va BioNTech kompaniyalari o'z vaksinalarining AQShda qo'llanilishi ma'qullanishi uchun mutasaddi idoralarga ariza topshirgandi. Tramp Jorjiyadagi nutqi davomida demokratlarni prezident saylovlarida tovlamachiliklar sodir etganlikda navbatdagi marta aybladi va saylovlar toza o'tganiga ishonchi komil bo'lganda allaqachon mag'lubiyatini tan olgan bo'lishini aytgan. Agar men yutqazganimda o'zimni mag'lubiyatga uchragan deb ayta olardim. Men Floridaga ketib hech narsa haqida qayg'urmay sayr qilib yurgan va o'zimga yaxshi ishlading deb aytgan bo'lardim. Biroq ular demokratlar o'g'irlasa, aldasa va tovlamachilik qilsa mag'lubiyatni tan olmaslik kerak, deb ta'kidlab o'tgan Tramp. AQSh prezidenti shuningdek demokratlarni AQShda kommunizm qurishni istayotganlikda ayblagan. Sotsializm bu odamlar uchun faqat boshlanishi, so'ngra ular bu yerda boshqaruvning kommunistik shaklini o'rnatishga urinib ko'radilar, deb aytgan Tramp va boshqa tarafdorlarni Jorjiyadan senatga saylovlarda Respublikachilar partiyasi nomzodlariga ovoz berishga chaqirgan. Ayni vaqtda Tramp shtabi bir nechta shtatlarda saylovlar natijalari bo'yicha davolashmoqda. Bu bir qator shtatlar ovozlarini qayta hisoblab chiqib, Trampning mag'lubiyatini va Jo Baydenning g'alabasini tasdiqladi. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, Tramp jamoasi sudlarga da'vo arizalarini topshirish va ovoz byulletenlarini qayta hisoblab chiqish uchun 9 milliondan ko'proq mablag' sarflab bo'ldi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Karavan TV yangiliklaridan uzoqlashmang.